Allohga iymon keltirish bilan oxiratga iymon keltirish ko'pincha nima yonma-yon zikr qilinadi. Kim Allohga oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa deb hadislarda ham, oyatlarda ham Alloh va oxiratga iymon keltirish degan narsa ko'p yonma-yon zikr qilinadi. Bizda asosiy hayotimiz o'sha yerda deb bilishimiz kerak. Oxirat hayoti haqiqiy hayot. Bu dunyodagi hayotimiz vaqtinchalik hayot. Shuning uchun mana bu narsa qayta-qayta eslatilishi, Allohga va oxirat kuniga deyilishligi insonni iymonini asosiy kuchaytiradigan narsa shu. Mu'minlarning qaysi birini sustligini payqasangiz, yoki ibodatda, zikrda, harom amallardan chetlanishda, boshqada sustlikni ko'rsangiz, bilingki, o'sha oxiratga bo'lgan iymon susayganligi. Ertaga kuni yo jannat yo do'zaxga boshqa yo'l yo'q, orqa qaytish ham yo'q ekanligini ishongan odam, mana shu narsaga iymon keltirgan odam shunga tayyorganligini ko'radi. Shuning uchun hozir masalan ertaga o'lasan desa, hammamizni kundalik rejamiz umuman o'zgarishi mumkin. To'g'rimi? Lekin salaf solihlardan shunday kishilar bo'lganki, ertaga o'lasan deb xabar kelsa ham o'zgartiradigan biron bir nima ham yo'q deydi. Chunki o'zi aslo hayotini shu oxiratga tayyorgarlik ko'rish bilan o'tkazadi. Boshqa bir narsani rejani o'zgartirish hojati yo'q deydi. Lekin bizda masalan hozir 8 soat uxlayotganlar ertaga o'lasan desa, iloji bo'lsa uxlamaymiz, dori ichib bo'lsa ham. Pasportimizda tug'ilgan kunimiz bor, lekin o'lgan kunimiz yo'q, hech qaysi birimiz falon kuni o'lasan degan kuni. Xohlagan paytda keladi o'lim. Kutilmaganda. Lekin shu paytda yo jannat yo do'zax degan narsa iymon keltirgan bo'lganimiz uchun albatta o'shanga tayyorgarlik ko'rish kerak. O'limni ko'proq eslaydilar degan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Nima uchun? Chunki sizlarga oxiratni eslatadi dedi. O'sha bir kunmas bir kun o'sha bir qarich yerga kirasiz. Butun mayoqdagi dunyo sizni o'sha Allohdan mashg'ul qilayotgan, Allohning dinidan mashg'ul qilayotgan dunyo hammasi ortingizda qoladi. Yap-yalang'och holatda kafanga o'ralib o'sha yerga kirasiz baribir. O'sha oxiratni eslasak, jannat do'zaxdagi bo'ladigan holatlar eslaydigan bo'lsa inson ancha bu bayga shariatga amal qilishi yoki Alloh taoloning yo'lidan tashqariga chiqmaslikka bu ancha ko'mak beradi.